Assalomu alaykum. Qadra qavoling yaxshimi? Eshitma. Aylinkilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bir asar ekidim. Ko'rpaqamsiz keyin. Ma'qul. Kiring. Pahu. Pah. Voy, nima degan chiroyli uy bu? Yangi uy ko'chib olibsiz, muborak bo'lsin. Birga bo'lsin. Shu 5-qavatga o'zingiz minib chiqamsiz yo bir ko'tirib chiqib qo'yamdi? Bu qani, o'tiring. Baq. Qaltiskana. Qani, o'tiring. Amin. Allohu akbar. So'q-so'qmi? Voy, nima qilsiz? Ichma. Voy, choy ichmamsiz? So'q suv yetmaydi. So'q suv degan tabiatning o'z mevasi. Qaynatib quvvatini o'ltirib o'tgan suvda nima mazva deysiz? Chimangal. Bir china so'q suv akirana qizim. Mana hozir. Buni hikoya desam bo'lamdi yoki nim desam bo'la. Herhalde yarab qolgandek bo'lsa, o'zingizning nomida e'lon qilib o'tasiz. Bu nima deganingiz? Bu deganim, qarang. Ancha-muncha bir narsalarni yozib, o'zimning ko'nglini xo'sh qilib turgan bo'lsam-ku, qarang. Lekin hozirgacha birasining o'zimning nomida e'lon qildirib boqmaganda. Qamlashmagan bo'lsa, haq meni zanglik qildi. Qamlashgan bo'lsa, buni cho'qim bir yerdan ko'chirib olibdi yoki biz yezib beribdi dedi, qarang. Undan ko'ra o'zingizning nomini e'lon qilsangiz, yozganlarimni boshqalarning qo'lda o'qig'ini ko'rsam, shuni o'z kifoya. Qizil yuzligim yorim ey navat bilene jug'an. Voy, bu yerlar nimanda tutuq? Qani. Ko'zdan ketdiqdan bu ko'zoynak taqay desam, qarang, boshqalarning ma bir narsani haliga boqmay aynak taqib olgan odamligin deb qo'rqima. Shuni taqamayman. Zaman o'zgarib ketib bordi, qarang. Burunlarda dehqonlar ho'ylarga kirib, gandovoz tortib olsak, kuzda ancha-muncha sayko'ktot beramiz deydigan. Hozir dehqonlarni chaqirib qarang, "Ol gandini tortib olinglar" desangiz, "Voy, nech pul bersa, u teqi men nima ko'ryapti" deb qopiladi, qarang. Ha? Boya xat tutgan dedingizmi? Haras, qalamning siyos tugandicha qarang, ushchig'i tukirib yozaverimizdan. O chog'da qalamga siyos chizma desangiz,
Kallık gelgen gap qichib ketdi. Bu yilqi ilhom qochdi deganimiz shumi? Mush tükürük doğursun bir narsa yazayım gideyme. Eğer yüzüplü kalsam çokum sizga ip kelme. Nima? Endi mush tükürük to'g'riliqmi birini yozmoqchimisiz? O nima degan bema'ni gap bu? Tükürükni sel çağlamang. Eğer yazdıgan bo'lsak-chu, mushu dehqonlarni ketman chapqanda-chu qarang, qo'liga tükürüp turib ketman chapidi. U mo ketmandan sepenchang tutma deb shunda qildi. Ba'zilar so'qishib qolganda bir-birisining yuziga tükürdü qarang. Sazandilar dutatdan bir chaqanda xarak bilan quloq tüküramdi, tükemamdi. Ha, bu kishi vaqtimizda beshimizga yor chiqib qolgan vaqtida cho'g'lar beshimizga tükürib saqayib qoldigan. Agar yazmal deydigan bo'lsak, bu to'g'riliq nurg'un narsa chiqdi. Agar yusib qasam siz cho'qib kelma. Hey, bu yıl Xotan'da paxton bahsi bir aql tushib ketdi, anladingizmi? Siz demiş Xotan'ınızı biz istepemeysiz. Bu adashning aqli joyida emasmi qandaq? Bu yıldan başlap ki qonun normi yaqidek. Shimol qutbdagi ba'zi mamlakatlarda qonga bog'lab ish qilib deydi-ku. Buni da aytgan gaplarning ma'nosi cho'nqur. Ammo darhol tushuntirib bo'lmaydigan yiliqi yangi uslubdagi gap so'zlardan bo'lib qolmasa yana. Asringizni tahrir bilimidagilar bir ko'rib baqsin. Keyin javobini beray. Bo'lamdi, ha? Rahmat. Asrim yarg'idek bo'lib qolsa, o'zingizning nomida e'lon qilavering. Napat yüzde ko'rib, yurgimni to'xtatib olgandan keyin qolganlarini andan o'zimning nomida e'lon qilay. Taqtuqga qilmagandimi? Dedim-ku, zaman o'zgaryapti deb. Havaroyim o'zgaryapti qarang. 6-oyda qayoqni qirmamsiz? Xo'sh. To'xtab turing, ha? Asringizning mavzusini qo'ymabsiz-ku. Sarang. Ha? Sarang deb yozib qo'ying. Osman, at deganni nega maqdingiz? Voy, nimada an sotuni buni? Voy, Samarqandda dukuni qilib, balla bilan birdan o'tirimiz deb menga boshqa shu bo'lgandiki. Yana shu ish qilmangdim, danga? Xotin haqqiga aksincha aralashmaydigan. Kunda ish o'tamaymiz uni. Oyda yilda bir qatam ara yig'ilib bunda ish o'tirgan gap. Bo'ptamisa, baldirroq qaytib kelasiz. Ha? Sig'inib ketamsan-ku. Ish menga saram. Aras, kech qolmay qaytib kelishni unutib qolmang, ha? Men qana voy. Geçtim. Geçtim. Ben mi geçtim? Sen mi geçtin ama? He? Sen çu. 500'ünü aldım. Beş yüz. Geçtim. Konmanımı aldım. Geçtim. Çekindim. Yigirmini ko'rdim. Ranglik rang chiqdi. Ana nima da?
Mani görüp bak. Üçte. Kim emas mı? Qadıraq. Ağaylar, yana oynamızlar ya, bo'ldi mu? Ha, shu. Ha, bo'ldi qilaylik. Qasamcha men qayta. Ayt ko'rishlar. Mahma. Elimizni qurdi. O'tirsan ku, mangmamsan? Mandınlama. Qasım şoförge Ahmet tazı geldi de şu an esma. Qasım kapıga Ahmet geldi esma. Bir nöbette. Qasımka bugün Ahmet'ten taz geldi mi? Bunda çota fotur vardı ha? Sizlarga cho'to bermay qutlanmayman. Buni asosini sasab qo'y. Bu sening. Bu sana chiqib bordi, ha? Nima qilamsan? Ağinlar, ezma eshitdimi? Qo'sha. Osman adaş, ala buni. Davomli ishimiz. Mana ikki qiziq gap bilan ishmaymiz uni. G'azi adaş, qiziq gap deganni, men Anvar ishkinglarni anglaymiz. Qanday dedim afsona? Ey, tangal, ele bakasini araqchilab mayqib yetimizmi? Onda ikki qiz afsona loyib ketadigan, onda yumshoq tangal yo'q. Bu şahsen keldi. Ben sizlerge bir yomur aytib beray. Bir kuni podshoning ayoli jannatga ziyoratga berib, bir saroyga kirib qopdi. Qarg'idak bo'lsa, saroyning 4 dimg'aliq soat esiqliq to'g'idak. Bu soatning birisi asta, birisi tez mengayotgan. Shuni bilan o Hörparidan so'rabdi. Bu nima ish debdikan? Hörpari uningga bu fani alemdeki her bir erkişiga qarta esilgan saatlar kimiki oshnisiga bakrak berilsa şunun saati tiz aylindi debdi. Ya bu yumurmu hikoya? Şunun bilan podshoning ayoli Hörparidan "Emis mening shohimning soati qaysi?" deb so'rabdikan. Hörpari turib ketib, "Sizning shohingizning soatini Azroil ishxonasiga olib chamaldiruj qilib oldi" debdi. Nega qalam? Ha, yengam. Ey baba, o'tgan duogo bir to'yda bir cho'ka bilan ufuqqa chiqib qoldim. Ammo kasofatning sag'risi alomatgan jimo. Xuddi o'ytilgan lapingdek lig turdi ekan emasmi? Bir haftacha shu cho'kani shabda chiqib diman. Kechi tushum buzilib chiqibdi-da. Öyle ayalın yok mu de? Hala. Xo'ja. Xo'ja. Hey, bir men buga ishni uqtolama, men buga vaqani aldinglarmi? Nima ishni? Hey, sanatni aldingmi? Yo'q. Bir stol bir üstülüp uygulup gitmişim. Xuddi tangaldak chechilib ketdi-da. Tapmaydigan gap yo'q deb baranglar. Xo'ja. Hozir chet elda bor o. Choshni tushirib deb, burtni budir qilib yuradigan moda chiqibdi-dak. Hey, seni bir şey dayavgandaki burtonu budur qilib chatalik qilyapsan. Bana adamlar bir şey geldi. Bir şey çakamayım. Assalamu alaikum. Nasıl oldu ama? Nasıl ol yoktu. Burcu. Taza
Beyzi kılıçsa da. Keling. Qani keling, birga o'tiraylik. Qani. Teşkima, ağalanlı yaxşı. Muşu, nasıl oldu kendimini vahu, üzdümüge yerim kalmadı. Bizim məldə bir qər adam bastı. Şu ağaç çıxsan deb bək tapılap ketkendi. Muşu dükkanda bağ deb anğanda qıqandım. Nasıvalgo battı, tügep ketdi. Onun üstüge nasıvalım çekidiganlar azlap ketkeçke yasaydiganlarning mı tayini yok. Bana bir kişi ekip berip turdigan. Uzak oldu, o mu kemmaydigan bo'lib ketdi. Man qarang, birer rom içip qo'yam siz. Bo'pti, içip qo'yay. Xo'sha. Xo'sha. Şimdi kirib içip ketdi hop. Bəli, mana. Boshqacha o'ylab qolmanglar. Moshundaq apligrak joyni topsam, azroq ichib qo'yman. İçip qo'y degan. Mau bir botul aroqni yo'lda kelgach magazindan ilib olgandim. Buni tang ichayli. Voy. Qo'ying. Bo'pti. Arqimizmi-g'o yetarlikdi. Bo'pti. Bumi sizning ko'nglingiz, ha? Peyzinglarni buzib etmagandimi? Shu. Bayotinqi sizning hurmatingiz. Endi mau sizning naq navbatingiz. Qani buni bir ichib qo'ying, ha? Iling. Iling. Bəli. Qani, xo'sha. Bir kuygan to'nish, ikki kuygan tuqqan debdikan. Shunda. Bugun har biringlar bilan tanışıp qoldim. Bundan keyin urug' tuqqandek bo'lib o'tamiz, ha? Bir naqsh etib bersam, qandoq deysizlar, ha? Bu Bo'pti, Aytering, naqshvasi olmaymizmi? Qapqara qo'y ko'z, ko'zligim. Cinim pida bulsun ey sana Cinim pida Cinim pida bulsun ey ay sana Cinidin keşken ey satayınlar ey aşina Qo'sha. Aşina bulsun ey sana ey Yasin'in derdin vay aman. Rahmet bu alamet peyzanız varken bu eline işittin. Bak bu alamet. Allah. Oho. Vay. Ben bundaqlı etib qo'ydim. Tazı tegish qiladigan bo'lsam, men degan naqshlarni qatlabli qo'yaman. Hozirg'o ikki qiz kaldirlaydiganlar o'zini men naqshchi deb oldigan bo'ldi. Naqshi deganni bog'u Abduvali Jarullayevdek, Davudjon Nasirdek. Mana mendek etmem-da. Qandaq dedi? Shunda. Ağinilar.
Mao dükkanını işidin takap koyup aramgıda bir otlanmaylı mı? Sakı. Men edep çıktı. Edep. Adabki. Ne babda çıkıp girem. Edepki gerek yok. Astırak. Havayla. Üzep çıkmasam. Üzep çıkma. Oltre. Men edep. Siz gideyim de çıkıverem. Gerek yok. Edep. Edep. Gel içim aldı gel. Kasabet nakşini hali yaman emas eydidiken ha? Lekin kaçtı ha? Endi kim? Ne kaçıdı? Rahtiga bu iş lasnıza. Bugün acep iştiyesi kaldı mı? Rahtiga bu koyunu içmeymen değmen yanlış kalın. Ağineler. Moşu yakından beri chet elde. Məxsus xotun yoqlarga xotun, eri yoqlarga er bop berdigan bir kesip ronaq tepibdidek. Ularning qizlari bo'lsa shunchalik silva, erlari bo'lsa shunda qovul kelamish. Ular bo'sh vaqtlarida boshqa ish qilmay muskullarini chingitib o'tiramish. Mushkin duago hamma narsa tatir agenilar. Ilgari saqal burut deganda mush dadillar qo'yib, bolalarning ingaklari pak turdi. To'g'ri, shundaqda. Hozir hamma saqal burut yoshlari ko'chib, cho'nglarning ingaklari taqirishib turadi. Rasaytsa. Qaranglar, chet elda bir galstuk chiqibdi-dek. Uni taqab yotgan odam faqatli xo'rak tatmaymish. Voy qo'poy. Topib ketamiz gaplar bu. Yo'q, sening gaping gap, mening gapim gap emasmi? Gapning qiziqi texi mayada. Hozir dunyoda bog'u nomrodlar höppidi samirib ketib, boylar shipidi o'rg'lab ketibdimish. Mana Ey, mush hozir chet elda bog'. voy boldalarni achaka chatal qo'ya, chatallarni. Ag'inilar, bayotin kirgan bizning eliqi naqshchi ag'inimiz u nakatda. Balkim kech qolmay deb uyga qarab mang'andu. Ag'insi yo'liq qoldim-ki tam. Ey ag'inilar, u zodi masmu yoki saqmu, ha? Sizlar diqqat qilmadinglar. Bayotin mush do'kon qilib maskirib tikavi. Qachon mav aroqni ichishdan qo'rqib tikavatganda. Ya. O kaypchilik bir yak yiqilib qolgan gap. Uning o'tirqida qochadigan emas. Ey, ag'inlar. Soatmi bir yaga berib qopti. Ne chopdi? Maroq peshimi chiqdi mening. Asta qaytmaylimi? Mayli. Ketdik. Bo'pti, emisa. O'nchilik bo'lsa ixtiyoringlar. Yaxshi o'tadik. Qaytdik. Ya, maqsudlar ko'shdi. Samet Tügülek. Samet chaqira. Do'kinin taqab ma'mamsiz sizlar. Ey ag'inilar, sizlar avval mang'ashtiringlar. Nima do'konni taqib o'tiblar, kayninglar. Ag'inin Tügülek. Astra. Mana. Ma'qul, xo'sh. Hozir yetib. Mavdoq.
Ha, iş qilgan narsa ne aytmas? Acaba bir taraqshni paydab ketding, motorini saqchi. Ey, qisib o'tira. Qisqa taraqshga jim o'tirayotgan-ku. Menda qissamaydiganlar bor-ku. Osmonga ketdi. Bu ishlarni ko'rdinglarmi? Ey, ma, oyoq berib o'lta. Nima kelganda endi? Seni uydan keldimi? Har qaysinglarning bu yerga nima ish qilib kelganligingizni bilamsizlar? Hech nimani bilmayman men. Xotin bolalarimning oldidan bu yerga meni haydablar keldinglar-ku. Mening bu yerga birinchi qatim kirishim. Men ko'zimni ochsam, soqchimi to'sib o'tirman.
Keçish motoqchisi quloq mengini yeyapti ketibga qarang. Do'kon kirgan bir xaridorning pulini elib olibsizlar. Qani aytinglar-chi, qaysinglar oldinglar? Tova. Motor tuhmatni. Voy biz qaysi xaridorning pulini yeyapti qo'y? Hey! Sizlar bilan birga o'ltirib, haraq ishga hali xaridorning pulini-chi? Qanday gap bu? Do'kon deganga xaridor degan gap turgan tursa. Hey! To'la xursandlik qilishma. Senlar ilishmisang, kim oladi o pulni, ha? Bu odamga to'la tuhmat chaplamaga. U xaridor bilan birga o'ltirib, haraq ishganli gunohimiz bor. Pulni elib oladigan biz ya o'g'ri bo'lmasak, Shu emasmi? U xaridor Samatning do'koniga kirganda xeyli ig'ir maskandoq. Keyin adab chiqib kiray deb chiqib ketib, shu chiqib ketgancha qaytib kirmadi. Shundaqdi. shu To'g'ri, ma tuhmatni qara. hammanglarning masligi tex yeshilmabdi. Kechichi meshada turib, masliginglar yeshilgandan keyin ondan paranglashak. Bu nima ish qildi? Biz qanday degan gapdi? Ozgina shu bosh. Hey, sen nima qildigan odam? Qaysi idorada ishlaysan? Men mushmallik, shoför. Uncha ular ko'p pulni nereden olding? Nima ish qiyinini qilib yuriysan? O pullarni tijorat qilib, terisi tib topqandim. Bugun mas'ul qolib ekanman. O'g'irga oldirib qo'ydim. Bak. Hey, kazzap o'g'ri. Men Asli sen boshqalarga to'kmat chaplab, ularni solatqizib qo'yib, bu do'konga o'zing o'g'irlikqa kirmaskansan-da, ha? Yo'q. Mening herkes undaq niyetim yo'q. Sizga desam, mening o sumkamda nurg'on pul botdi. Mana qilib qilsa ham bo'ldi. Men o sumkani mushu do'kon qo'yib qo'ygandek esimda. Hey, biz bu deloni tashrif aniqlaylik deb olsak, sen nima ish qilib kelasan? Ha? Naq maydon buzilib ketdi. Endi qanday xizmat qilamiz? Men bilmabdiman. Men rostini bilmabdiman. To'liq xursandlik qilmay, bu yerdan mang. Mana. Ya Allah. Bu qara tuhmatdan oxir qutuldik-da. Shuni degina, men bekli qo'rqib ketgandim. Zodi tanımagan odam deganni so'rig'i hargiz tatmas kerak ekan. Xalq olam oldida o'g'ri degan nomga qolgan bo'lsak, beshimizni qandoq ko'tarib yuribdik, ha? Shu emasmi? U degan o'g'irning bizni saqchiga so'rdi. Uni do'koniga tushgan qiziqish. Shu emasmi? Ey, agar bu seni do'koniga o'g'irlab kirmagan bo'lsa, biz bu qara tuhmatni qanday qutuldik? Shu emasmi? Elim aman esan qilib chiqdik. Xudo shukr.
Oylab sizlanglar, çağlab oynanglar. Oylab sizlanglar, çağlab oynanglar. Oylab sizlanglar, çağlab oynanglar. Ya Dugulak. Qanday qo'y? Osman, marab tuqish uy qilsamamda. Bo'ldi. Men boyaga o'tib ketayotgan sen bani. Adas menga o'tirmas. Bo'ldi. Voy, menga o'tirmas. Qaytay. Voy, menga o'tirmas. Aras, Osman. Seni saqchilar izlamagandir. Nima izlaydi? Sen izdima? Yo'q, endi deyman-a. Anvar g'ozlar teshdiqdi. Ya yaxshi, ular necha kun bo'ldi seni ko'mir deb yurdi-ku. Dan so'rab baxtim. Xo'shamisa? Qasim, nima qilyapsiz? Hey, nima bo'ldi biz? Bu narsa keraklar bizga lozim. Qasim, unday qilma. Qo'yver. Nima qilganingiz bor? Meni qo'yver. Men pullarimni topaman. Mening pullarim qani? Nimishki bunday qilasiz? U bizga nima kun? Qasim, siz doim menga pul degan qo'lning kiri. Pul degan tepiladi, aytamizmi? Unday sarangli qilmang, Qasim. Sarangli qilmang? Mening pullarimni sen tiqib olding. Sen tiqib olmasang ne ketadi? Pulimni tepma. Pulning derdini sarang bo'lsiz. Qip qizil sarang bo'lsiz. To'xta. Nega qo'ysan? Mening pulim qani? Pulning derdini sarang bo'lsiz. Sarang. Voy Xudoyim, nima bo'lgandi? Juriysa. Qachonli qarsak taqoq turdi uning do'kkina. Ishqa yo'ldi. Sizni yo'qolib ketdi-ku. Jira Osmon izlab baqili.
Assalomu alaykum adash. Qada olinma yaxshimi? Bormisan? Nima bo'ldi? Shu nagmangatim sizlarni izlab mangdim. Selolda tepishamidik. Samatnikiga berib, birdan berimdan mo'ntishib o'tamamda. Şiyag hazır berip geldik. Dükkünü takakkan. Adash, uni buni degicha yuringlar, uygini berib baqaylik. Voy nima deydiganda uyga chiqdim bordim men, uyda yo'q-ku. Bir necha oldu bir ağız gaqima üntüsüli yo'qab ketdi va. Deyman bu Ey, bu yerda talishdigicha malisi berib turishni taqmaylimi? Jirolar shunda qilaydi. O bir peshkalik bo'lib qolmaganda yana. Hey, u degan so'roq chopsa qocha. Ey, nima deb, meni bekadim nima deb urishsa deymi? Mana sana. Ne bo'ldi? Ha, nima shop ketdi? Ha, yer turinglar. Ha, qopsa. Qopa. Ey, Sarang. Nima ish bo'ldi? Ha? Sarang ova men emas. Nima bo'lib ketdi? Bekadim. O'ta bu yoqqa. Mana ketdi. Hey, o'zingni oyisang bo'lmamdi. Oy, men nima qildim? Uningga esilgicha qaçsang bo'lmamdi. Ha? Bekadim. Odam ursa, bo'lamdi ekan, mening izzat hurmatim daxl tariz uchurda uni jazolab berishing kerak. Hey, uni qo'yib bergan bo'lsam, biqilringga toza bir yegan bo'lsang bo'pti ekan, ha? U degan sarang tursa, sarang bilan tang bo'ladigan senmi sarangmi, ha? Sarang odam ursa maylimi? Hey, sarangga sot yo'q deganni anglamaganmi, ha? Eşşoğunu yediğin cüvay demek. Tazım vuruptu da siz ne? Aram qutuldim degina o sarangdan. Elim Xudayım saklaptı. Ağır vatamda. Çekem. Siz mi o saranga esi sürüp kastınız olmamdı? Nimdep mi esi sürgensiz o saranga? Onun saranglığı men edim bilime. Köp gündüz adam urganda qarganda qeyip qızıl sarangına o'xshaydi o. Yamanca qurbatga o'xshaydi, ishki beqinim bilan beshim bek og'ir ketib bordi. Birdam aramasanız yaxshib qalasiz. Doktorga apuraymi ya? Ya bo'ldi birdam aramay olay. Jiringa bo'lmasa oy kirib birdam yetib eling. Bu yerda yatsangiz baribir aramagandek bo'lmaysiz. Oy bel. Beshim. So'ngini og'izlarga opirib beramsizlar. Yo'qmi? Sabr bera. Yo'q, sanchi. Sabr bera. Ammo qo'l. Va so'ngini ola. Sho'ldi. Ha, qanday qilibadimmi? Ha. Bulmuru.
Oy. Oy, ne buldunuz? Ne buldu Osman? Gelin oturun. Sizin kesiliniz adetik kesel emas Osman. Neriminizin çatak çıqqa oxşaydı. Derhal doktorga körünün. Ben sapsaq tursam, Miramda qanaş çataşqıdı meni. Qarana, begadimika qoqib ketivatsız. Agar nerviniz joyida bo'lgan bo'lsa, ko'p kunduz bunda qoqib yurmaydingiz. Gepimni anglab, vaqtida doktorga körünün. Olmasa. Men eliqi saran quloq tuyib urayotgandan Miramda azar çatak çıqqa o'xshaydi meni. Çatak oxşaydı. Neriminizin çatak çıqqa oxşaydı. Olmasa saran pop qamang. Ya, yürüme! Bo'ldi. Sen saran olsan o'zing bo'la bo'ldi. Men bo'lmayman. Gelin. Kesel gözlemsiz. Ha, üzümni bir tekshirib boqay degandim. İsminiz nima? Osman, Necha yaş? 45 yaş. Nerede ishlaysiz? Doktor bo'lgandan keyin kasaldan naringiz og'riydi deb so'rang ha. Nemini so'rag'im kelsa shuni so'rayman. Kasal bo'lgandan keyin jim o'tiring. Sizning ko'nglingizni men bilmamdim. Voy. Avval nerede ishlayotganligimni so'rab elib, xizmatimning yuqori tuvanligiga qarab birdim demoqchi-ku siz. Sizningcha men andaq manfaati tegadigan bir yerda ishlab qolgan bo'lsam-a? Maoshimni mandaq birdirib qilib qo'yadi demoqchiman. Mushum davolash oldimi? Voy, sizdek doktor ko'rmayman. Uy, sara. Nima? Men burası sarangmi? Sarang, rost sarang. Ey, yaqqimsam, texmini sarang deb tilovatida. Ey, doktor deb ayab qo'ydim. Bo'lmasa quloq tugib salatdim. Sizin doktorga ko'ringiz borgandan keyin ko'rinib bo'lib o'tdil, yinib kelsangiz o'manda, ha? Sizin tasın bir sarang ekansiz. Nima? Ya sen meni sarang deb tilovatamsan? Voy, mening narim sarang-ku. Voy, men odat saq odamlarni saq tursam?
Vay doktorxanaga berip körünmey qaytip kelgan adamning o'zi sarang olmamdı. Aldığını giymemse ayollarının rızkını yemem. Oturup tokudek daha çok bir yedi. Özümün kanı tokuğu. Aslında burcum var eksik derdi gelse. Qaranglar, sarang nima chiqib keldi bu yerda? Qasim aka nima qilyapsa? Sarang bu nima deyapsan-da, Pulumni izlayaptimi? Hay, o'yliq sarang'i bo'ldi, chaqamanglar uni. Sarangdan bak qo'rq. Bo'ldi, uni chaqirmag'ina. Sen qiziqkansan. Bo'ldi, chaqamanglar. Hey, Shundoq qilaylik. pulini topgan bo'lsang, bizga piy bilan o'pkisib akatlasang o'pdi-ku. Bora, menga jiga. Qaranglar uni olib-kel. Sarangni ishqi bo'rg'andan keyin sen sarang. Qaranglar uni derishkil o'xshab qolganni. Asli nahayat yaxshi shopirdi. Qima o'ynab oxir qima beshig'i chiqdi-da. Hey, yomon bo'pti. Hey, yomon bo'ldi. Hey! Bu abinin başına! Ne kapırsın? Nima ishing qildi? Siz men tanımaysiz. Ama men sizni erimizni tanıyman. Erimiz shu topda o daryo bo'yida bir qiz bilan oppoq chappoq bo'lib o'tirdi. Nima? Deganlaringiz yolg'on emas-ku? Rost. Men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Voy, ishqillah. Ish deganga o ishongili bo'lmaydi. Aras, men o mashinani akagandim. İşenmisiniz, men sizni opiray. Yengici zaten şengil olmaydı. Tabi bir özemli bir köstü koymuşsa ularının hemmisini sakçık tutup vereyli. Şunda kılaylı. Asım bilin bu sorağınızı aldıma yapkanda herhalde ihtiyat kılaylı canım. Bunda mı kaldı? Kopana? Kopana? Bil oynayımız, ha? Esra sizin oynayın Esra. Kopana, kopana. Hey! Ya qaranglar, o sarang Rasulullah o'pkis akaga o'xshamamda.
O sen degandek sarang emaskan Cuma. Bana geldi. Hey, pivle öpkisi kelgan bo'lsang, bu yerga kelib o'ta. Bo'la. Mana ma Yusuf. Mana ma öpke. Mana ma pive. Voy besh. Oldi. Köyge Oyna! Acem yaxshi bo'ldi. Oyna! La. Ne bo'lding? Naqmut shu. Hey, nimda mashinamni olib qochsa? Hey, sen buni tanımamsan? Yo'q. Bu degan sarang. Elimi yaxshi mashinangni bir yer so'qlatmabdi, shuningdan xo'sh ol. Kim sarang aka? O'zing sarang. Kızıvatıdı. Endi çıktı. Qarala kızım kaça dep kaldı. Bırak. Çağı baba. Bunun nemisini görseteyim ya bir-birisini vaqtdan ko'tarib basamisa bu. Vay adaş. Akırına ahıra gücüm ötti. Oyun elde kızıydı deyme. Ha. Ona soqashtirishni ko'ygicha Osmon og'ayimizni chaqirib, qancha chiqib kasab bo'lmamdi deyman. Samatni yo'qab ketdi. Osmonni qarshi ko'rsatmasa, eng yaxshisi xora so'qishtirishni ko'rayli. Aroq ichib, yana o'tgandek sochi kirib qolmayli deyman. Ha, qo'ya qo'riq gaplaringni. Bizning yoq odikimiz bo'lmasa, ular bo'lmasa ikkimiz ishimiz. Ha? Biz bilan birga aroq ichgan xaridor sog'ib ketib demiş. O'ylab baqa, shuningdek Samat degilakmi yo'qoldi. Osmonni qilich ko'raydi. Hammasi shu aroqni kasabdi adash. Ya'ni shu aroq to'ymidingmi? Oldi qilgana adash. Hey, sen bir so'm pulni o'g'riga berib qo'ysang, sarang bo'lib ketsa, pul degan ashqat mehri yomon narsa bu. Jira bo'ldi. Qo'riq gapni qo'yib bir yantib o'ldiraylikcha. Mana. Ha? Hocam. Voy nim bo'ldi? Bir sarang gelimni bo'g'otdi. Qaysi sarang? Yiliqi, men san gapini qilpagan yiliq sarangchu. Gelimni bo'g'ib faqat orom oldig'ini qo'ymayotdi meni. Oy. Ma bir piyal soğuk çayını içseniz yaxshi bo'lib qolasiz. Soğuk çay içmeyme xotin. Soğuk çay degan soğuk yetmeydi. Oy. Soğuk su ziyonliq davassa, yana soğuk su içemsiz. İçin amani. İçmeyme. Tazım bir sarandek gap qiladi ekansiz. Sarang. Yenim sarang. Kechida jo'ylab odam uxlatmagan siz sarang. Adam soğuk çay zo'lga o'zing sarang. Bo'pti sarang bo'lgan bo'lsam. Hey, ne bo'lsa? Chiqdimi? Voy, yenib kirgida men qo'rqima. Ey!
Ha, qandaq, ha? Ay! Kim dur? Kim dur? Kim dur? Qo'ya! Yavaş ol. Ey! Men degan, Kim dur? men degan salam. Yarayma. Ben Cüret. Bəxt ko'chisida jiddiy bir ish chiqib qoldi. Tez kelasan. Ha, shu. Ma'qul. Kim yeta? Gitme ha. Yer gitme. Yolu boşala ha. Otur. Ha, sen nereye gittin lan? Yolu boşala. Ha, yolu boşala. Vay. Ma resimni alamatsizlikdi. Ey, bu resim kim sizdi? Hey, sen nima odamsan? Men Sarang. Kelime. Ey, men asıl Sarang. İşenimsanchi, xotinimni so'rab baq. Doktorim shunda dedi. Ey, mening yo'limda chatoq chiqquncha xiyol bo'lib qoldi. Xotinimning ufqida buni boshqalar faqat bilmaydi. Doktor shunda dedi-ku. Ey! Men seni tanib qoldim. Sen Sarang so'tyoq degan-ku. Buni qanday qilsam bo'la? Hey, bu yoqqa. Men qo'yibdi. Buni bilma. Bundan keyin bundaq yolg'on sarang bo'lib olma, ha? Sen urgan heliq saqchi bo'p qo'yutinglar deganlik uchunla sana kangchilik qildik. Yana mushunda qildigan bo'lsang, cho'qim jazoga tortilsan. Mening rosti Sarang bo'g'im yo'q, qarang. Mushu Nirvandan sal chatoq chiqib qolganda qildi, qarang. Meni Sarangning qo'rqinchli chiroyi ko'z oldimga o'tkaz, Sarangda qilib qolmanlar, qarang. Bo'ldi. Ma. Bundan keyin diqqat qil, ha? Ma'qul. Ma'qul. Osman Dangal bilan Samet bilan chiqish yo'q qopli ekan, ha? Qara. Ha? Voy. Dangal! Dangal! Osman! Bağır dostum, yaşladın mı? Bağımı sen adaşa! Sen ne kettin? Bağımı sen! Ha, yaxşısan. Salomatliging maqina. Anlasam seni saqchiq kirib qopti deydi rasmi? Ha, gapqilma adash, desam gapakchi. Samatchan qani. O dukkan ichyotidi. Sen ko'ymidingmi? Va, uni dukkan nega qayt bo'ldi? Men faqat topolmadim-ku. Adaş, bu sen bilan biz jam bo'ladigan o dukkan yo'q. Ha? Jura. Biz seni başa parayla. Jura. Samet Dögülek'nin dükkanı mana musha. Oho, Allah'ım. Yürü, ben girmeyeceğim. Yürü. Oy, assalomu alaykum. Qanday ahvolingiz? Yaxshimi? Ola, dukkanlaringni alomat qattiq qilib olsajmi? Bu shishlik qilib qo'ydim. Mana o'zing shunda payzob alomat qattiq kutishada. Sizlar birdan turib turinglar. Men xaridarni yo'lga silib olay, ha? Oho, alomat kutdingmi buni ichi? Yuringlar. Onun qo'li boshimig'idek. Bu yerda yerim kun saqlasaqmi, uni bizga qaraydigan cho'lsiga o'xshaydi. Shu emasmi? Samatchaning qo'li bosh emasga, jiringlar ketaylik. Juringlar, ketaylik.
Sizlarga bak. Nima uni? Hozircha Uni tutqini o'ldirib ketdi desak, mijozim o'ldirib ketdi-da. Ko'rdinglarmi og'inlar? Bugün azraqli pul tepib, odam tanimasa qopdi. Hey, tapqinini oduna yutib ektelemdi. Ay halligina. Amne bir yama xotini qo'li qalidu shu. Ey, bal dunyo qiziqqancha bu sarangning ishi. Hey. Ha qancha o'simi? Semacha sarang emas-da. Ey, mush birovdan og'inimizning bizga mushundoq muomala qilgani qaraganda, ay, uni satamasmi? Bo'ldi, bu gaplarni qo'yib og'inlar birinchi o'ltiraylik-chi. Bugün mening sal ko'nglim yerim bo'lib o'tadi. Ay, qanig'ich bir ishchayli. Shunda ko'nglimizga gapni qilib birdam o'ltiraylik. İşini yana sarang'ı tuttum nima buniki? So'kkamniki? Aka so'kkamni. Mana. İçini qilib etkinmi? Hey, mening aqar so'kkam pullarni men mahyum qalanning orasida tiqib qo'ydim. Sen elib olsa. Keskiç pul ne deydi gelsiz? Pulning derdida nervingizda atishib sarang oldingiz. Yana nima pul? Pulni teppa. Hey! Bu mesele bu koyun. Bunları tepe. Bunları tepe değil mi? Bu mesele bu koyun. Bunları kene. Bunları kene. Bunları kene. Ay para. Bekçik bu demesme. Oldu kılım. Ben de her kancı kısınızma uğurluk gelmeydi. Aşı harak diyen necisi içmeyen bulsunuz. Muş iş yok. Sen rastlı o pullarını almadın mı? Saralınız tuttu mu? Karı akarmaz, saran sakaymaz diyen. Rast gitgende. Sen yani beni sarağında atsan. Hocam! Tohta! Sarağımın bu kadarını bir kıray! İlhamı meşhep kemeden İlhamı rast çatak çatan değil mi?
Osman! Voy voy voy. Voy Samet misan? Voy. Voy qanday qo'y jinim og'inam avalim. Qanday ahvoling? Salomat tudingmi? Voy assalomu alaykum. Ahvoling yaxshimi? Ko'rinmaysan. Salomat jinim yaxshimi? Ha, tinchlikmadash. Tinchlik, Voy tinchlik. qaysi shamollar uchirib keldi voy seni bu yoqqa? Bu nima deganing? Sen degan mening koni ilkitim. Albatta izlab kelaman da. Voy jinim adash salomat tudingmi? Ahvoling yaxshimi? Yaxshi. Juda o'ykir paravosh. Kira. Hey, mehmon keldi. Ha mana. Jira adash o'ykirayli. Oy. Tez xizmat. Qanday ahvolingiz? Savoqdan turdingizmi? Yaxshi. Qanday? Valla uy ichi tezlikda. Teşlik. Choy iching. Men bu sizlarni ya yo'qlab kelanmidim, ha? Choy ilang. Rahmat. Jamila bilan ajrashib ketibsizlar? Uni bilan kelishammidik? Ha, men chiqishim qaraman. Choy ishga o'tiringlar. Ha, adash, ahvoling yaxshimi? Teşlik. Hey Osman. Sizlar dükkanga nima ish kirmaydigan bo'lib oldinglar? Ha, qarsak aldirashgancha o'zimiz so'rab, sen avar qilmayli dedik. Yo'q. Qo'sig'inglardagi gapni men bilaman, ha? Qo'shig'imizda nima gap bor deysa adash. O'zingning muomalasi shundoq tursa. Rost gap qilmading. Hey, shu chaqda u somkini boshqalarga bayqamagan. Sen ko'rib qolganding. Aqchan, shunchalar pulni o'zi yolg'iz jimiqtirib ketdi demoqchi sizlar? Ha? Voy qaysi so'mkini? Voy mana non turibdi. Gapingni birsini tushunmadim jima. To'liq xubsanlik qilma. Eliqi biz aroq ichib o'ltaganda kirgan masning so'mkisini da'vatma. Shu chaqda u ag'ina adab chiqib kiray deb yo'q edi. Ha. Qarasam, uning so'mkisi sening putoning yenidil qilib qapti. Sen ko'zingni so'mkidan uzmay uningga pat-pat qarab qo'yding. Men shu fursatdan foydalanib, u so'mkini shaqqida bir yoqqa tiqib etib, sana ko'zimni qisib qo'ydim. Tova, faqat esim yo'q jima. U chaqda so'mkining ichida nima borligini sen bilmayding, men bilmaydim. Shundaqmi? Xalqning so'mkisini nima qiladi deysa? Dukkan deganda xaridorlarning so'mkisi degan unutilib qolgan ishlar bo'lib turdi-ku. Mening vaqo boshqalarning maxfiyatligini bilishga o'tda qiziqadigan bir odatim bor. Ashu Pompeo turgan so'mkining ichida nima bordo deb bakla qiziqqandim. Desam ishonmaysan. Har kimning so'mkisining ichi vaqo qiziq bir dunyo. So'mkisiga aynaksib yuradigan erlar bor. Optan pichoqdan birini so'mkisidan ayirmaydigan xotinlarmi bor? Bir qatim birisining so'mkisidan bir xotir daftarni ko'rib qoldim. Uni o'qib, kulib o'layli degandim. Uningga nimalar yozilibdi demamsan? Uning bu shahrimizdagi hamma tul xotinlarning ism familiyasi, adresi, mijoz xulqi, chiroy shakllarining ujur-bujurgacha zirikmay yozib chiqibdi. Haqchan o o'ylanmay yurgan bir boytaqning qilgan ishi degina. Bir qatim bir ayolning xotirasidan chiqqan xatni o'qib, ta'sirlanganligimdan yig'ilib etkili tosliq qolgandim. Endi o'zimizning gapiga kelsak. Biz xili uzoq aroq ichib o'ltirdik. Keyin sizlar ketdinglar. Men dukkanni taqay deb turishimga esimga iliq so'mki keldi. Qaytib kirib xalqning narsiga qiziqadigan odatim bo'yicha so'mkini olsam, ustida bir kullangi turibdi. Löngini shundoqla ko'tarmaymanmi? Ya Allah! Bu rostmi yoki yolg'onmi deb ko'zimga ishonmay qoldim. Maslikmi taqab ketgandek bo'ldi.
qarasam, sumkaning ichi liqlib turgan. Keyipçilikte esimni derhal yığamadım. Ama nim bo'lsin, bu chiqib turgan dükkanda qo'ymay uyga ip ketay dedim. Tova. Asli shimundaq ekanda. Mana ağina, sendin yoshurdigan hech qanday ish qolmadi. Hey, keyin qanday qilding? Hiliq so'mkini ikisi qaytirib berdingmi? So'rangmi men? So'mkadagi uning puli miti? Hammasi bor-ku, xalqlarni qoqishib, utib olgan pullar. O'g'irlagan bilan o'xshash. Xudo uningga buyurmag'ach, menga yo'liqtirgan. Hey, bu sirni mendan boshqa sen bilsan. Boshqa odamga demagansan. Xudoya tova. Hey, men bu gapni endi anglayapman sendan. Men bu odamga gerçekten bilmaydigan odam emas, Osman. Eliq pullarni hozircha do'konimga dasmiy qilib turdim. Foydasi bo'lsa tan ko'ramiz. Hozircha az bo'lsa-mu, mavo 5000 so'm pulni sen turmushingga ishlatib turgin, ha? Ola. Yo'q. Men pulingni qo'y. Olmayman. Nima qilma pulingni? Al. Unda qilma adash. İş bununla tükemaydı. Biz yakın elağıydık o. Ben sana her ayda dükkanın paydasını 600 son birime. He? 600 son. Allah adaş. Bu diyen senin hakkın. Hey, anlasam eli kıkımavaz senin aldığını tosup uruptu o. Kaç kımavaz? Eli kızın dükkan kirgen kımavaz çok. Voy. Voy senin dükkanın geliqi nasıl so'rab kelgan odammi? Ha, dal shu. Oo, makallabni. Ey, mush pulning dadi sarang olgan nima? Ha. Voy, isit. Oo, voy, isit. Osman, hoş emassan? Ma'lumada. Ha. Hey, ağzını çıngırak tutma. Eğer başkaları dep koysan saçlar bilip kalsa bizni aldaptı dep. Seni mi solaydı, meni mi solaydı? Uftolma. Hoş emassan? Hoş. Osman! Ha. Osman! Ha. Samatjon qani? Ha? Samatjon qani? Ketdi. Ketdi? Nimaga uduqsiz? Men taxsilay tamoq etib beray degandim. Kelgan odamning hammasi sizga tamoq etaversan, keyin o'zimiz ashqamaylik-a. Nimdoq sarangda gap qilsiz Osman? Men sizning yuzingizni davatman. Bo'lmasa tamoq etib berib sarang bo'lib qolmadim. O degan sizning og'inangiz tursa. Xudoyim tavba. Qandaq o'g'ini bu. Bo'ldi. Bu ishlarni keyin deyishaylik. Ha? Voy. Osman qavo. Ha? Ey Osman! Ey dangal! Ey dangal! To'xtag'ina! Osman! Dangal! Ey Osman! Voy, demiş to'xta nima? Voy, to'xta! To'xta! Ey Osman! To'xta nima? Voy, nima ish qilsan, ey? Ne yo'qoldi va? Odash bu Osman bizni ko'zda qochadigan bo'ldi. Uningda nima bo'lgandi? Sarang olib qoldim ya. Nimada sarang ishini qilib yuriydi va? Samat o'zgardi. Osmonmi o'zgarsa, bu zot qanday qolib ketgan odash? Eli qoqishini kirgan odamning orqa chatoqmi nima? Shundan keyin shu odamni sarang bo'lib qopti deb angladim. Samatmi o'zgarsa, Osmonmi o'zgarsa,
Dögün sen bilmende mi çatak çıkmaz ha? Aa, yok gap bakımına. Yürü, ayaklarını izle bakaylı. Vay ana! Ana Osman! Oy canım oy. Oy. Bundaq pulni oşu igijaqsiz tul xotindan xəşligin halal. Toxta! Saran, kimdeyse? Ha? Ben sana ne oldu? Kim saranken? Sen beni udunğa! Saran, neymiş kursa? Kim saranken? Adem baba! Beni saran da odamda deke. Beni bir de baka. Adem baba! Kim saranken? Kim saranken? Koydun mu? Saran, bakadım vurup. Bakadım vurup. Saran. Ya sen mi tokunun köketmeyin? Paran ulan tavuk verirsen. Ben onu işini mi kımırsam, o öz kilipli beni vurup gitti. Saran. Ulan bu etrafta bir son konuşturup koyuyor. Paran olup gitti. Bamış yakşı olup bitti. Hey Osman, quduq ba o'yladi ki heli qikamagal xotinni bilasiz-ku? 3000 so'm pul tepib optikan, hukumat topshirib beribdi qarang. Xudoyim tova, rasmini sarankan-a u. Nima? Bundasa? Bu dunyo saqadam qoldimi, qolmadimi? Sizga nima bo'ldi? Hajab hayron qoldingiz-ku? Eshitma. Ey, xotin, men yezitlik tuqqanlarnikiga chiqib, mushu nervamni sal aram oldirib kelajimi? Men ham og'rib turibdi, qarab turib saram olib qolmay yana. Nima qaraversiz, paktashgan so'ymadak oltangiz oltamansiz. Og'zingizni chaqib deb gapqilingchi-mi? Men paxtashga so'yma emas, Osmonman.
Osman dangal degan men. Bu paqqitash-chu. Soymun teshidi. Dangal tashmaydi. Ey, men chu yezdik tuqqanlarni kelib, kallamni sagitib, neroni aram oldir deb ketib qolman. Sizning tuxum sotmadingiz. Qo'y, bizning oydacha bir ish topmay paqva, sizga to'g'ri keldi. Ey, qishning kuni o'smi kerak o'z biznikiga bering, men beray. Siz kuni mo'miyaydigan o'xshamamsiz? Shopirisdan mana shuni to'xtagan Kuni yuzingizga qancha kilo pishirkaysiz? Men bilan bilishsiz, kundagilar kishini qo'ying. O, itap qara, so'rang. So'rang. Kim sarang? Uzang sarang. Shopirisdan. O sarang xotinni mashinani tushirib, yaxshi qildingizmi? Ko'p kuniz odamga ko'zni qisib atadi. Ey adaş, sen mi tormozunu tutup otasanmam da? Tormoz? Mashina tormozni tutib o'tirmayman. Adam baba! Bunu benim aldı ya! Şoförü harap etsin onda. Hey! Ne buldun oy? Pul yo'q da otattınız. Hacep obdayay tiqib qo'yib ekansiz, ha? O pulni nima qilding? Nima qilatdim? Hozirgi vaqtda 2000 so'm pulga nima qilataysiz, ey? Balaga bir aqir kengechak aldim. Yani uşaqcha qarsan to'ladim. Un, guruch, may, haras sizning pulni ag'ib ketgan, uni berdim. Qog'idiga mau kiyimlarni aldim. Chiroyliqmika? Tasavvufdan bo'ldi. Oy. Keşke quruq so'mkani ko'tarib yuraveramsan. Ichiga bir narsa olsam da. Kichik sağdek bir narsa olsam bu. Ey, yotma Samatcan va? Va shuka. Ya Samatcan aka. Ey, Samatcan. Ey, Samat. Ey. Bak oldu qila. Chirg'in uni. Devletning ahli ne? Edi do'konga xaridorning pulni dal mushka zapilib olgan. Nima? Nima? Nima desa? Edi tushib ketgan pulni mush o'g'irlagan. Bu kasa boyib ketdi. Bu bichara sarang'ib mashina vaqasida o'ldi. Bu uchimizni ko'zga ilib qo'ymasa. Bu bugun saqchiga deyman uni. Osman, o'ldira. Zad nima ish oldi? Hey, sen Samatcan bilan sherikmi ya? Haqiqiy ahvolni bizga tezroq deyna adash. O'tiraman so'zlab beray. Ha. Yo bir kuni o'g'il, tushdi bir narsa sezib o'tirsam uy kirib ketdi. Ha. 5000 so'mni ko'tarib. Oldingmi? Olmadim. Nima boshmay qo'rqdim. Mayib yaxshi. Qaranglar, xaltsika ekan bu. Xaltsikalikda gap yo'q. Buningda modernizm, yangi prozchilik, simvolizm, anqimi deganlarning hammasi tepiladi. Modernizm degan naq mush hikoyada aks etgan. Bu haqiqatan qalsika ekan. Yaqında men bir jurnalda chet el yozuvchisi Zolaning shu xildagi bir asarni ko'rganda qilib edim. Mayakovskiyning So'lg'i marsh degan she'rimi modernizmning tarmog'i bo'lgan posternizmga mansub. Buni ko'rdingmi, ha? Ha, ko'rdim. Ras. Bag'an siri do'tlashib ketyapmanmi, qandaq? Tushdik sutning o'rniga sovuq suv ichsam bo'pti ekan. Boshqalar mendan bu hikoya zodi qandaq yozilgan deb so'rab qolsa, nimami deyman? Tushunmadim desam, o'zimni oshkorlab qo'ygan bo'lmam deman. Hey, ağaylar, şundaqmı deysizlar? Ben o hikayenin mazmununu qil tushungan bo'lsam, o'lay. Sen nimini bilse? Tushuniksiz, ammo qiziqarli qilib yozishning o'zi bir mahorat. Freud san'at tush demakdir degan. Baş muharrir, sizningcha bu hikoya zot qandaq? Ha? Yangi uslubdagi asarlarni oldirab inkor qilib atsakmi bo'lmaydi. Qani, o'zinglar
muzakir qilib bekitasizlar. Bu asar yangi uslub yozilgan asarga. Arsini Şunu qaytqanda o'ylash qarab Bu dünyada rastçıl insan buluş belki haklı sözler aklı kara bilmeydiğen nereye azet gelgendim oynatmay neyre hem cayda daim dostunu oylaydiğen nereye azet gelgendim oynatmay neyre hem cayda daim dostunu oylaydiğen şen insan dertke muhtaç emas ama durmuş kısmet inarar kaçar şen insan dertke muhtaç emas ama durmuş kısmet inarar kaçar mensiz közlemni istekte mansam mu yere tuzar lekin aldığını derya tağdalar mensiz gözlemni istekte mansam mu yere tuzar lekin aldığını derya tağdalar gülmü tuzar yaşlık gider hemmesi kalar fakat dildi yangan arzu armanlar bozumu köp bu hayatta külgidin yığa hak sakla vicdanını düşmesin dağlar bozumu köp bu hayatta külgidin yığa hak sakla vicdanını düşmesin dağlar